Avvalroq Janubiy Koreya prokuraturasi Samsung kompaniyasi rahbari Li Jae-yonni 12 yil ozodlikdan mahrum qilishni talab qilayotgani haqida xabar berilgan edi. Samsung imperiyasining 49 yoshli merosxo'ri Li Jae-yon korrupsiya, ishonchni suiiste'mol qilish va boshqa jinoyatlarda aybdor deb topildi. Seulning tuman sudi Janubiy Koreyaning Samsung konserni rahbarini 5 yil qamoq jazosiga hukm qildi. Korrupsiya masalasidagi ushbu jinoyat Janubiy Koreyaning sobiq prezidenti Pak Kin Henning yaqin dugonasi Chhwe Sun Silga nisbatan ko'rilgan korrupsiya ishi bilan bog'liqligi aytilmoqda. Prokuratura ma'lumotlariga ko'ra, Samsung Chhwe Sun Sil rahbarlik qilayotgan tashkilotlarga katta miqdorda pul to'lab kelgan.